Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Usta Bahramjon Kimkapon kanalini kuzatib borayotgan obunachilarimiz, hamda yurtdoshlar, akalar, ukalar. Xudo xohlasa, yangi obyektimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga полностью видеосъёмка sini ko'rsatamiz. Ko'rib borasizlar. Bosh oxirigacha, xudo xohlasa, ko'rasizlar. Bu obyektimizni jami ketgan listimizni расход ini aytib o'tsam sizlarga, boshlanish list расход. Bu obyektimizga 246 kvadrat list foydalandik. Listdan joyli kvadratdan ko'ra list расход ko'proq ketadi. Серьезный chiqsin degan akalarimizga mana shunaqangi серьезный holatda, chiroyli holatda ishlarni qilib beramiz. Ko'ringlar ishimizni. Atrofi 90 gradusga qilib bergan, o'rtasiga ichki deyla fason bo'lgan и o'rtalariga shaxmat urilgan. Xudo xohlasa, bu ishimiz O'zbekiston bo'ylab ham qilinyapti. Bu ishimizni O'zbekiston bo'ylab boshladik. Xudo xohlasa, O'zbekiston bo'ylab ishlarimizni yo'lga qo'ydik. Vodiy bo'ylab ishladik. O'zbekiston bo'ylab ishimizni boshlaganimiz sababi Samarqand, Toshkent, Jizzaxlardan rosa bizga ishlar tushyapti. Vodiydan tashqariga bo'lsa, biz kvadrati 300 kvadrat, 250, 300 kvadrat tepasiga boramiz. Bizga Xudo xohlasa. Keldi, расход lar qoplab. Hozir 130 ming so'mdan vodiy bo'ylab qilayotgan bo'lsak, buni ichiga kiradigan mahsulotlarimiz klinikani bukilib kelishi, Oh. Ha. relkasi, саморез, Oh. xizmati. Uydagasi ham qiynalmaydi ekanda, bemalol ekan. Reyka olishim kerak, саморез olishim kerak, ustani haqqini berishim kerak. Shunaqa. Bunaqa narsalar bo'lmaydi ekan. Hamma yo'q ichiladi bo'lar ekanda bo'lmaydi. O'zimizni Ha, zo'r, xudo xohlasa. Xudo chiroyli qilib beramiz. Bir mahal vodiydan bo'lsa, bir mahal ahd qilib bersa bo'lgan. Xudo xohlasa, kanalimizga obuna bo'lib, telefon qilayotgan insonlar bo'lsa, kelishtirib berish iloji bor, ha, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, kanalimizni kuzatib, o'zimizni kanaldan, Andijon kanalidan chiqib ko'rib turgan akalarimizga, xudo xohlasa, chiroyli skidkalarini qilib beramiz. Ishimiz sifatiga, xudo xohlasa, javob beramiz. Uygamizga ham 10 yil garantiyasi bor. Bemalol aloqaga chiqib, xohlagan fasonda, sizlar aytgan fasonlarda ishlarni qilib beramiz. 246 kvadrat degani bu yer joy kvadratlarimiz расход ko'proq ketadi. Qo'riqlari bo'lgan, shapkalari bo'lgan. Xona ko'mir shapkalarini ham qo'yamiz, ko'rsatib bersak. Bo'ladi. Shapkalarni ko'rsatib. Bir oyna romga ham qo'yilgan. Bu yerga oyna O'ta скромный, o'ta go'zal holatda bitgan ekan, xudo xohlasa. Qoplanadi. Tashqarida. Mana bu qo'riqlari ham bo'lgan, bu kvadrat ichida chiqadi. Bizda tarnovlarimiz отдельный tarnov, suv turba tarnovlari, mana gapirgan nommatli ko'rsataman sizga suv turba tarnovlari. Mana bu suv turbalarimizni Vah, xudo xohlasa, ish go'zal chiqibdi. Metrini qilib beramiz. 45 ming so'm. Tarnovni orqasida poli taxtasi bo'ladi. Poli taxtasi bilan установка qilib o'rnatib berishimiz. Poli taxtasi ham ichidami? Pogona metri 65 ming so'mdan Voh. beryapti. O'ta ham go'zal u. Xudo xohlasa. Ko'ryapti obyektimizni, xudo xohlasa, halol. Ko'p joylarda u шлипка sini ham qoqmay ketishyapti. Hamma yo'g'ini ichida qilib berar ekan usta akalarimiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, poli taxtalari bilan qilib beramiz. Ukamiz omadli ukamiz, o'zimizni shogird, xudo xohlasa, birga ishlarni ham qilamiz, и birga видеосъёмка larni ham olib boramiz. Ishlarimizni o'zim videolarni qilolmaganim sabab Ayrim sabablar sababli. Ha, shu shogirdimizni o'zimiz bilan birga olib yurib, birga videolar qilib, xudo Xudo xohlasa, inshaalloh. ishlarimizni qo'yib boramiz. Ko'rib boringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bittadan layk ayamaysizlar degan umiddamiz. Kimga yana shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu pastda chiqqan nomerlarga bemalol aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Mana, xudo xohlasa, ishimizni ko'rib turibsizlar. Ishimiz nihoyatda go'zal bo'lib bitgan. Ishimiz yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib, o'z fikringlarni kommentariyaga yozib ketinglar.